bad axloqli beehtiromli ota onani barobariga. Mutaassifona shundoq bir zamonaga yashab boryapmizki, jamiyamizga ko'p mushkulotlar bor, ko'p g'am dardlar bor. Lekin shu g'amlardan, shu dardlardan birtasiki odam undan ko'p ranjiladi. Shuki beehtiromli, beaxloqli, bad axloqli yosh kattalarni barobariga, mo'ysafidlarni barobariga, onani, xususan ona otani barobariga shu masaladan odam ko'p ranjiladi. Qarang, qadim zamonlarga bir yosh katta, bir kattakon, bir mo'ysafid bir ko'chadan, bir joydan o'tib bersa, qanchaho ko'chani javonlari, mayda kattasi ehtiromini qilar. Lekin bu zamonaga bizlar yashab boryapmiz, bu gaplar ko'p kam bo'lgan. Adab, axloq, nasli javonni qaddiga, mutaassifona bir te'dodini qaddiga ko'p kam bo'lgan. Shundoq yigitlarki, ona otasini barobariga, shu kampir onasini barobariga shu bir umr shuni azobini tartib katta qilibdi. Lekin endi katta bo'lgandan nari songa kirib, quvvat topgan, bir ish qo'ldan kelganlar endi ona otasini ustiga sar sado qilib shavqimlaydi. Shu javonlarga bir gapim bor. Ey javonlar, o'sha lahzani yodingizga keltiringki, bir pashsha betizga qo'nsa tavoni qudratingiz yo'qdiki, shu pashshani o'zidan uzoq qilsangiz. O'sha lahzalarni yodingizga keltiringki, kecha ertagacha shu kampir onangiz sizda balajonim deb alla aytib, sizga ertagacha o'zi yetmaydi to siz yetmasangiz. O'sha lahzalarni yodingizga keltiringki, o'sha otangiz, o'sha chol otangiz hali chol bo'libdi, qaribdi, yoshi ketdi, saqoli oqaribdi, ko'zi zaif bo'libdi, jismi zaif bo'libdi. O'sha lahzalarni yodingizga keltiring, bir fikr qilingki, sizda maydavachi edingiz, yurolmaydingiz. Qo'lingizdan ikki qizdan kirib sizni oqa-baqa aylantiradi. Toki shuni yilga to'g'ri bo'lsin, yurardi o'rgansin. Yo bir andak mariz bo'lib qolsangiz, doktor deb, mullo deb har tarafga olib chopadi. O'qan bu ko'p bir beinsoflikki, bundoq bir onani barobariga, otani barobariga shu avlodni katta qilaman deb billari ham bo'lgan. Shu avlodni katta qilaman deb qancha azoblarga tartib, qancha mushkulotlarni ko'rib, bu avlodda bu kamolga ishtiradi, bunda javon qiladi. Va avlod katta bo'lganlari, javon bo'lganlari ota onani barobariga muncha sar sado qilib, onani so'kib, otani so'kib, oqtoqqa urib, baxti-baqa urib, ko'p katta bir beinsoflikda aziz birodarlar. Qaranglar, Alloh Mutaol Qur'oniga, o'zini Qur'oniga haq, o'z haqqidan nari ota onani haqqini aytadi. Ota onaga yaxshilik qilinglar deydi. Ota onaga yaxshilik qilinglar deydi. Ota onani qo'lidan ushlanglar. Xususan agar ota ona qarisa, kava yo birtasi yaxshi qaranglar. Hatto kalimai ufti deydi, Alloh Mutaol aytadi, ularni barobariga istifoda qilmanglar deydi. Ularni norohat qilmanglar deydi. Ularni ustiga sar-sado qilmanglar deydi. Ularni haqqiga duo qilinglar deydi. Ularni barobariga bir shikastaglik bilan raftor qilinglar deydi. O'zlaringizda mayda qilib tutib ularni barobariga raftor qilinglar deydi. Qarang, payg'ambarimiz sahobalardan so'radi, aytdiki, ey sahobalarim, oya sizlarga aytaymi, kattatarin gunohi kabira qaysi deb. Sahobalar so'radi, yo Rasululloh, ayting dedi. Aytdi, bittasi shuki dedi, Xudoga shirk keltirishlik dedi. Va yana bittasi shuki dedi, ota onani nofarmonlikni qilishlik dedi. Bu katta bir gunohi kabiradiki, ota onani barobariga to'xtab inson bundoq beinsoflikni qilsa, bundoq bir beadablikni qilsa, Xudoyna xohlasa so'ksa, otani ursa, eshitamiz shu rozlar, shunda javon otasini uribdi, onasini uribdi. Otasi o'tganjaki ko'chaga otasi o'tsa, to'rtta do'st rafiqim oldiga borib o'tdigini skimiydi, sharm qilaman deydi. Otasidan sharm qilaman deydi. Shu otayki bir umr shu avlodni, shu javonni katta qilishlik uchun zahmat tortdi, azob tortdi. O'qan bu katta beinsoflik. Alloh Mutaol bu ne'matni bizlarga bergan boyat qadrini bilishlik kerak. Boyat qadrini bilishlik kerak. Buni qadrini o'sha odamlar biladiki, bu ne'matni Xudoning bulardan olgan.